Birgina fotosurat butun bir davr haqida ma'lumot berishi, u yoki bu voqea hodisani yorqin ifodalashi mumkin. Ayniqsa o'tmishda qolgan, butunlay unutilgan yoki tubdan o'zgargan narsalarni ko'rish qiziqarli. Flashback bu bizni o'tmishni tushunishga yetaklovchi mayoq loyiha. Chebaksari bo'lisidagi Budayka qishlog'ida yashovchi dehqon oilasida farzand tug'ildi. Vasiliy Ivanovich Chapayev. U Rossiyadagi fuqarolar urushining eng taniqli shaxslaridan biri. Milandagi La Scala teatrida Giuseppe Verdining Otello operasi premyerasi bo'lib o'tdi. Turkiston general-gubernatorligidagi Yettisu viloyati markazidagi Verni shahrida mintaqa tarixida eng katta vayronagarchilik keltirgan zilzila yuz berdi. Eski hisobga ko'ra, 28 may kuni soat 4 dan 35 minut o'tganida yer ostida guvillash eshitildi. Shahar ahli yer qattiq silkinganini sezdi, ammo bunga ko'pchilik e'tibor qilmadi. Kuchsiz yer qimirlashlari 1885 yildan buyon o'xtin-o'xtin yuz berib turardi. Odamlar bunga ko'nikib qolgan, ammo zamin tinchlanmadi. Aksincha, keyingi silkinish natijasida suvoqlar ko'chdi, pechlar va devorlar, tomlar o'pirilib tusha boshladi. Qisqa oraliqlar bilan yuz bergan yer osti zarbalari kuni bilan davom etdi. Shahar deyarli mutlaqo vayronaga aylandi. 1799-da g'ishli uydan atigi bittasi omon qoldi. Yog'och uylar esa deyarli zarar ko'rmadi. Bu suratda Verni ko'chalari bo'ylab kezgan falokat ko'lami naqadar kengligi ko'rinib turibdi. Ushbu bino Pol Gurde loyihasiga ko'ra mahalliy general-gubernator idorasi uchun barpo etilgan. Zilzilagacha shunday ko'rinishda bo'lgan. Bu suratda esa undan qolgan xarobalar aks etgan. Nafis balkoncha bir uyum g'ish siniqlari yo'q, tuproq uyumiga aylangan. Ikkinchi qavati deyarli butunlay qulagan. Birinchi qavatda ham yashash imkoni yo'q. Gubernator uyi qoshidagi shiponcha va Fligel ayni shunday qismatga loyiq ko'rilgan. Uyni tiklash haqida o'ylash ham ortiqcha. Shahar bosh me'mori Pol Gurde buni yaxshi tushunib turardi. Suratdagi g'ira-shira ko'rinayotgan shaxslardan biri shu inson, o'zi bunyod etgan bino bilan vidolashishga kelgan muallif bo'lsa kerak. Verni zilzilasi butun boshli shaharni vayronaga aylantirdi. Pokrovskiy cherkovi, xromolitografiya binosi yer bilan yakson bo'ldi. Ko'p uylarning faqat yog'och romlarigina qolgandi. Ushbu falokat seismologiya fani taraqqiyotiga katta turtki berdi. Shundan so'ng 19 asr oxiri, 20 asr boshlarida Rossiyada seismik stansiyalar tizimi yaratildi. Ulardan biri Vernida ish yuritardi. Shahar qayta qurib bitkazildi. Bu safar qurilishda asosan yog'och ishlatildi. Vayron bo'lgan gubernator uyi o'rniga Tianshan Qoraqarag'aydan keng mo'l bir qavatli bino tikilandi. Dastlabki barpo etilgan imorat esa Verni davrida yo'qolib ketgan me'morchilik durdonalari ro'yxatiga kiritildi.